tilidan b bir daraja darslari assalomu alaykum qadrli til ixlosmandlari studiyada men feruza o'rolova sizning nemis tili o'qituvchingiz darslarimizni boshlashga tayyor bo'lsangiz albatta darsimizni boshladik do'stlar biz bugun yetmishinchi darsimizda ravish ergash gapli qo'shma gaplar mavzusini o'rganib chiqamiz albatta buning uchun siz har doimgidek daftar va ruchkalaringizni tayyorlab qo'yishingiz kerak tayyor bo'lsangiz boshladik demak e'tibor beramiz ravushni yaxshi bilasiz ona tilini yaxshi o'qigansiz deb umid qilaman demak biz bugun ravish ergash gaplar nemis tilida qanday bo'lishini o'rganib chiqamiz demak e'tibor beramiz bosh gapdagi ish harakatning qay holatda qay tarzda bajarilishini ifodalaydi ya'ni qay holatda va qay tarzda masalan biz bu ravish ergash gapli qo'shma gaplarni yasashda vi auf auf welche welche Weise oder auf welche Art, ya'ni qay tarzda qay holatda qanday qilib so'roqlariga demak javob bo'lar ekan albatta bu so'zlarni ham yozib oling orangizda abituriyentlar bo'ladigan bo'lsa bu bo qoida sizga juda judayam testda asqotadi demak davom etamiz so'z isboti bilan bo'lganidek, demak qoida bo'yicha ham misolni ko'rib chiqamiz demak mer de regal for u menga qoidani o'qituvchiga sezdirmay aytib berdi e'tibor beramiz bu yerda oni das sezdirmay ma'nosida bo'lyapti albatta yangi so'zlarni daftaringizga yozib oling va davom etamiz demak qanday bog'lanadi bosh gapda das oni das shtatdas yoki anshtat das va bundan tashqari endem bobay dadur das damit das bog'lovchilari bilan bog'lanadi bu bog'lovchilarni ham yozib oling demak qaytaramiz demak bosh gapda bo'lishi kerak bosh gap va ergash gap mavzusini biz oldingi darslarda ko'rganmiz agar bu mavzu bo'yicha sizda muammolar bo'ladigan bo'lsa albatta oldingi darslarimizni ko'rishni maslahat beraman demak das oni das anshtattas shtattas indim vobay dador das damittas bog'lovchilari bilan bog'lanadi ravish ergash gaplar ikki xil bo'ladi yaxshilab eslab qoling ikki xil ya'ni tasdiq va inkor tasdiq va inkor bo'ladi ya'ni biz asosan tasdiq gaplarda ya'ni ravishlarda indim voby dasdan foydalanamiz yaxshilab eslab qoling va daftaringizga ham yozib olsangiz yanada yaxshiroq eslab qolasiz demak inkor ma'nosida esa oni das poli, yani da demek, desa, on des, an shtat dasdan foydalanamiz ya'ni tasdiqda indim vobiy das da, in oni das on des, an o anstaa demakbolan foydalanamiz onidas qanday ma'noni bildiradi demak bog'lovchisi ish harakat bajarilmaganligini bildiradi ya'ni biz onidasni foydalanganimizda bu ish harakatning bajarilmaganligini bildirar ekan va artikllar mavzusida ham biz o'tganmiz oni bu siz ma'nosini bildiradi masalan oni koli ruchkasiz mana shu ma'noda demak kam am oi das ee ya'ni yoz bizga sezdirmay kirib keldi ya'ni bu bog'lovchisi ish harakatning bajarilmaganligini ya'ni sezdiribemas sezdirmay kirib keldi ma'nosida bu yerda ko'chma ma'noda bo'lyapti demak yozib olamiz va shtatdasni ma'nosini ham ko'rib chiqamiz demak shtatdas bu agar ergash gapda shtatdas bog'lovchisi qo'llansa asosan shtat su infinitivga sinonim bo'ladi biz infinitiv guruhlar mavzusini o'tganmiz siz bilan ya'ni bular umsu shtatsu oni agar siz ham mana shularni o'ylagan bo'lsangiz barakallasiz. darslarimizni juda ham yaxshi o'zlashtirib kelyapsiz agarda ya'ni shtatsu infinitiv guruhlar haqida gap ketganda sizda tushuncha bo'lmadimi Hech qisi yo'q darslarimizni ko'rishga imkoniyatingiz bor demak davom etamiz shtat suvga sinonim bo'la olar ekan va qoidasini ham va misolini ham ko'rib chiqamiz masalan shtat er park oda shtat su zaynen altn su fagn fr air enin er park ya'ni u ota onasini oldiga borish o'rniga parkka ketdi shtat suni bilasiz bu o'rniga ma'nosini bildiradi ya'ni qaysidir vaziyatni holatni bajarilish o'rniga boshqa bir ya'ni jarayonni bo'lganligiga nisbatan biz shtat su shtat darsdan foydalanamiz yana bir marta o'tgan darsni ham eslab oldik endi esa davom etamiz agar bosh gapda ergashgapdagi ega ya'ni faqat bitta shaxsga ishora qiladigan bo'lsa oni das bog'lovchisi ravish ergash gaplarda oni onisuga sinonim bo'ladi masalan erzets oni das er ein da ya'ni er its oni das er ein an ord a o ar i only an vord soan ya'ni u bir so'z demay o'tiribdi birinchisini tahlil qilamiz ya'ni birinchi gapda bu oni dasdan bog'lanilgan ya'ni oni das bog'lovchisidan foydalanilgan va bu yerda su ishlatilmagan ikkinchi gapda esa infinitiv guruhdagi oni sudan biz bog'langan ya'ni bog'langan va bu yerda su ishlatilgan et bir xil u o'tiribdi nima qilmasdan oni ein wort su sagen yoki das ein wort sagt oni das ein wort sagt bu yerda er ein wort sagt bo'ladi va ma'nosi bir xil faqat bu ya'ni bir biriga sinonim bo'ladi siz infinitiv guruhdan infinitiv suni yoki bo'lmasa oni su yoki oni dasni foydalanishingiz mumkin va davom etamiz agar bosh va ergash gapning egalari har xil so'zlar bilan ifodalangan bo'lsa biz oldingi qoidada bir xil bilan edi keyingi qoidamiz demak har xil so'zlar bilan ifodalangan bo'lsa ravish ergash gap onit su infinitivga almashtirib bo'lmaydi biz faqatgina ularning egalari bir xil bo'lgan holatda biz almashtirishimiz mumkin sinonim sifatida lekin ularni ifodalangan egalari har xil bo'ladigan bo'lsa biz buni shunchaki onitsu infinitivdan foydalana olmaymiz demak ergin fort oni das daes variis meet ya'ni u bizga sezdirmay ketdi ergin fort, oni das only does varis gemerkette. davom etamiz do'stlar keyingi demak bog'lovchilarimiz indim va bobay bog'lovchisi e'tibor beramiz bog'lovchilar ham ravish ergash gapni ham payt ergash gapni ham bosh gapga bog'laydi ya'ni ravish va payt eslab qolamiz ravish ergash gapni ham payt ergash gapni ham bosh gapga bog'laydi masalan Endim wir lernen, unsere Pflicht vor dem Heimat. ya'ni yaxshi o'qib biz vatanimiz oldidagi borchimizni bajaramiz yaxshi o'qib biz vatanimiz oldidagi borchini bajaramiz bu yerda indimga e'tibor beramiz endim bog'lovchisi bobayga qaraganda ko'proq qo'llaniladi biz juda judayam ko'p ko'rganmiz gaplarda testlarda ma'nosiga tushunmagan bo'lsangiz ham lekin ko'p marta ko'rgansiz ko'rgansiz bobayga qaraganda endim bog'lovchisini ko'proq qo'llanilganligini endi esa do'stlar har doimgidek so'z boyligingizni yanada yaxshilash uchun yanada rivojlantirish uchun so'z boyligi qismiga ham o'tamiz demak bu yerda biz alishtirmoq fe'lidan boshlaymiz bu aslida veksilin bu alishish ya'ni almashinish Auswechseln esa alishtirmoq almashtirmoq degan ma'noni bildiradi albatta do'stlar har doimgidek daftaringizni olib agar daftaringiz yoningizda bo'lmasa ekranni bir minut pauzaga qo'yib daftar va ruchkalaringizni tayyor qilib yangi so'zlarni yozib olib darstni oxirida esa ularni takrorlab ular ishtirokida gaplar tuzishga harakat qiling nemis tilidan so'z boyligingizni yanada oshirish uchun demak davom etamiz ortga qaytmoq ortga qaytmoq demak bu ortga ma'nosi sug'uk so'zidan demak biz foydalanar edik demak sug'uk ke'in soruk kig'in bu ortga qaytmoq demak deflikt deflikt bu burch batafsil ikir chikirgacha bu detaлniy deymiz bu detaye bu batafsil ya'ni detалniy ikir chikargacha degan ma'noni bildiradi darhol birdaniga ya'ni darhol hoziroq ma'nolari bo'ladi Forin fog'inhig'ayn bu demak darhol birdaniga degan ma'noni bildiradi jamg'armoq bu arshpag'an er a er, shipag'in da akida o'tganmiz do'stlar shipag'in bu tejamoq degani shipag'in tejamoq endi siz esa so'zboyligingiz va darajangizni yanada ko'tarish uchun siz shunchaki shipag'in emas ar er, shipag'in ya'ni jamg'armoq ma'nosi bu yanada yaxshiroq ya'ni shipag'inga qaraganda darajangizni ko'taribroq beradi demak keyingi so'zimiz xushmanzara xushmanzara malig'ish malig'ish cheklanmoq cheklamoq bu ayshin ashikn anonim anonim bu anonim demak qisman biroz taile tale foll va tile bor tale sie fals sie biz o'tganmiz ya'ni bu ishga ko'ra uh, yarim staj va to'liq stajda ishlaydiganlarga şey nisbatan tilewise ya'ni tile sit va faltsieni biz o'tganmiz ya'ni tile bu qisman falt to'liq ma'noni bildiradi Tilewise bo'lsa qisman biroz degan ma'noni bildiradi Tilewise davom etamiz do'stlar so'z boyligi sizga tushunarli va bo, oson bo'ldi deb umid qilaman endi esa uyga vazifa qismiga o'tamiz demak siz konnektsionlardan foydalanishingiz kerak bo'ladi nuqtalar o'rniga kerakli konneksionlardan foydalanishingiz kerak demak a ya'ni birinchisi reparieren rkan hat demak do'stlar bu sizga uyga vazifa keyingi darsimizga demak mana shu beshta savolni javobini izohlarda yozib qoldirishingiz mumkin bundan tashqari sizga yanada qulaylik yaratish maqsadida bizni telegram kanalimizda ham alohida uyga vazifalarni yuborib uni tahlil qilish bo'yicha guruhimiz ham bor albatta siz telegram kanalning guruhiga tushunmagan savollaringizni va uyga vazifalaringizni yuborishingiz mumkin shu bilan do'stlar bizni bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi e'tiboringiz uchun rahmat keyingi darslarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling